Yoz bu dam olish mavsumi. Bir yillik unumli mehnatdan so'ng maroqli dam olishga haqlisiz. Movraun Nahr sayohat agentligi bir guruh yurtdoshlarimizni dam olish kunlarini mazmunli o'tkazish maqsadida Samarqand hamda Buxoroga sayohat uyushtirdi. Taraqqiyot o'quv markazining barcha xodimlari yo'lga otlanishdi. Movraun Nahr sayohat agentligi xodimlari har bir vaqtni qadrlab, zerikishga yo'l qo'ymay reja tuzishgan. Yorim ketdik Samarqand, jonim qoling Buxoro, Samarqandim asalqand, Buxoro dilga orom. Yorim ketdik Samarqand, jonim qoling Buxoro, Samarqandim asalqand, Buxoro dilga orom. Ketaylik, shirin hayot etaylik. Ey do'xtari Samarqand, lablari asalu qand, Buxoroda turaylik, davru davron suraylik. Yorim ketdik Samarqand, jonim qoling Buxoro, Samarqandim asalqand, Buxoro dilga orom. Yorim ketdik Samarqand, jonim qoling Buxoro, Samarqandim asalqand, Buxoro dilga orom. Yorim ketdik Samarqand, jonim qoling Buxoro, Samarqandim asalqand, Buxoro dilga orom. Yorim ketdik Samarqand, jonim qoling Buxoro, Samarqandim asalqand, Buxoro dilga orom. Aeroportdan tushishimizga shinamgina avtobus bizni o'z bag'riga chorladi. Avtobusda mehmonxona tomon borar ekanmiz, yo'l-yo'lakay shahar bilan tanishib ketdik. Qadimiy va navqiron Buxoroning har bir ko'cha va binolari biz uchun sirli tuyula boshladi. Va nihoyat biz mehmonxonaga yetib keldik. Bir ostin olib, ovqatlangani to'xtadik. Buxoroning tansiq taomlari ishtahamizni yana ham ochib yubordi. Ertalab nonushtadan so'ng biz uchun begona bo'lmagan avtobusga joylashdik. Boshlaymiz Buxoro shahri bo'ylab birinchi boradigan obyektimiz bu Amir Olimxonning Buxoroning so'nggi amiri bo'lgan Amir Olimxonning yozgi rezidensiyalarini birgalikda sayohat qilamiz. Undan keyin Buxoro arki, kechagi borgan joyimiz Buxoro arkini birgalikda sayohat qilamiz. Uchinchi obyektimiz bu bo'ladi. Siz bilan Buxoroning zindoni. Obyektgacha mana shu uchta obyektni birgalikda tomosha qilishga ulgurishimiz kerak. Undan keyin obyekt bo'ladi, keyin boyagi programma bo'yicha yuraveramiz. Buni qarangki, sayyohlarimiz orasida tug'ilgan kunini sayohatdan nishonlayotgan qahramonlarimiz ham bor ekan. Bugun Alisherning tavallud kuni. Bu e'tiborimizdan chetda qolmadi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Movraun Nahr sayohat agentligidan chiroyli tilak va sovg'a barchani kayfiyatini ko'tarib yubordi. Yo'l ko'rsatuvchi bizni Buxoro bilan tanishtira boshladi. Orada avtobusga nom ham qo'yib oldik. Quvnoq avtobus. Sayyohlar avtobusda nafaqat qo'shiq aytish, balki raqsga tushish mumkinligini ham isbotlashdi. Mana shunday ko'tarinki kayfiyat bilan manzilga yetib keldik. Bu joyning tarixi bilan yo'lboshchimiz tanishtira boshladi. Yana taraqqiyotni olib kelgan podshoh sanaladi. Qolgan boshqa binolarga o'tamiz. Ular eskidan 17-18 asrlarda qurilgan.
Ana mana shu biz turgan joyimiz Amir Olimxon davrida qurilgan bo'lib, Amir Olimxon Rossiya davlatida, Leningradda, Yevropa davlatlarida juda ham ko'p bo'lgan. Ya'ni u yerda davlat tashrifi bilan bo'lib, mamlakat binolarini ko'p ko'rgan. Aynan taraflar bilan bizdan ancha oldinda yashashgan o'sha paytda ham aynan mana shunaqa binolarni ko'rib hayron bo'lib, aytadiki, o'zini ustalarini yuborib, bu yerdagi ustalarni olib kelib, mana shunaqa binolar qurishni buyuradi. Yani, va kelib, aynan 20-chi asrning boshida, 10-yillarda, 1910-yillarda mana shu bino barpo etiladi. Aynan mana shu binoda e'tibor beringlar. Derazalar, shaxslar, yanchlar e'tibor bersalar, hammasi 100 yil oldingi nusrasi. Hozirga qaraganda qadimda u paytda hamma odamlar shuvoqda tom bo'lmagan, juda ham qadimiy nusrada yashagan. Lekin Amir Olimxon mana shunaqa binolarni ko'rib, kelib Buxoroda o'zi boshlab berib, qurishni boshlagan. Mana shu hamma o'z ichkarida kirgan ko'radigan narsalarni bundan 100 yil, 150 yil oldindagi eksponatlar va haqiqiy nusxalari. Ichkaridan turib bu yerda mehmonxonasi bo'lgan, marosim xonasi bo'lgan, hozirgacha bor. Devorlarning naqshlari ham qaysidir ma'noda poytaxti bo'lib qolgan Labaxovuzga tashrif buyuramiz. Bu joyda kunduzgi va kechki bozor. Biz kunduzga rejalashtirganimiz kunduzgi bozorni ham ko'rishingiz mumkin va kechki bozor ana shu joyda bo'ladi. Bugun Buxorodagi so'nggi oqshomimiz. Xudo xolisa ertaga Samarqandga otlanamiz ertalabda. Aytmoqchi bo'lganim shuki, bugun Buxoroda qanchalik o'sha savqa, shavqa to'lmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, sizga xohlaganingizcha vaqt beramiz. Tunning yarmigacha hattoki bemalol o'ynab, dam olib, yaqinlarimiz uchun esdaliklar, sovg'alar olishimiz ham mumkin. Har xil takliflar, e'tirozlar bo'lsa marhamat, bu yerga tashrif buyurasiz. Shu maydonni nom Poykalon deb nomlanadi. Poykalon nomi tarjima qilinganda katta maydon degan ma'noni anglatadi. Va bu yerda juda ham hashamatli bir minorani ko'rishingiz mumkin. Minora 36 metr balandlikda bo'lib, ushbu bino avvallari uzoqdan kelganlarni moychog'i bilan o'zga chalib ketib turganini aytib o'tishmoqda.
o'zimiz turgan joy Labrhaus majmuasining markazi qismi bo'lib, Nastinaxon haykali joylashgan. Mana Nastinaxon mana shu haykalda shu kunlardan bir kun mana shu Labrhaus atrofida yurganlarida bitta oshpazga ko'zlari tushadi. Oshpaz juda ham chiroyli ovozda hamma xalqni o'ziga jalb etyapti. Ya'ni xalqni chaqirib, kabob pishirayotgan, kimsa kabobni sotishga. Hamma kelib, lekin juda ham qimmatligini bilib qaytib chiqib ketayotgan ekan. Nasriddin afandi yaqin borib ko'rganlarida oshpaz shunaqa tarzda chaqirayotgan ekanki, chaqirib bo'lgandan keyin odamlarni o'shani hidiga, ya'ni tutuniga, kabobni tutunini hidiga pul olayotganligini mas'ul bo'ladilar. Mas'ul bo'lib, aynan shu yerda odamlardan pul yig'ishda, ya'ni kabobni hididan pul yig'ayotgan, shunaqa ayyorlik bilan pul yig'ayotgan ekanki, odamlar majbur bo'lishayotgan ekanki, o'sha pul berishga. Nasriddin afandi birpas kutib turib, tomosha qilib, yaqin borib oshpazga, men ko'rdim, men ham shu pulni oshpazga aytgan ekanlarki, nimaga men pul berishim kerak deganlarda, sen mana shu tutilgan tutuningni tibiga pul to'lashing kerak deb aytadi. Nasriddin afandi birpas turib aytadilarki, qo'llariga tangani olib, tangani shunday qo'llarida balanga ushlab yerga qo'yib yuborgan ekanlar. Qo'yib yuborganlardan keyin tanga yerga tushib, tangani ovozi chiqadi bilan yerga tushgandan keyin qaytadan tangani olib cho'ntaklarga solib oshpazga aytgan ekanlarki, eshitdingmi, mana shu tangani ovozi saniki, tanga bo'lsa maniki. Ya'ni san kabobni hidiga pul olyapsanmi, man sandan mana shu tangani ovozi saniki deb mana shunaqa mani hangomani tarzidagi haykalni oldida turibmiz. Mana haykal bronzadan yasalgan bo'lib, juda ham qadimiy haykal sanaladi. Ne boshiga chiqib olinglar ya? Yo'q, bemal, lekin tushib qiyadi-yu. Buxoroga 2 kunlik safar o'z nihoyasiga yetdi. Oldinda 2 kunlik sayohat Samarqand kutadi. Demak, aziz mehmonlar, diqqat qilamiz, siz bilan birgalikda Samarqand shahriga yetib keldik. Aynan siz bilan birgalikda Samarqand shahrining ekskursion va ziyorat obyektlarini birgalikda sayohatimizni boshlaymiz. Yana bir marta Samarqandga xush kelibsizlar deb qolamiz. Siz bilan birgalikda dastur bo'yicha birinchi ko'riladigan sayohat qiladigan obyektimiz bu Ulug'bek rasadxonasi bo'lib, 14-15 asrlardagi O'rta Osiyodagi birinchi rasadxona, ya'ni osmon jismlarini o'rganadigan laboratoriyani, ya'ni observatoriyani birgalikda ko'rishga imkoniyatimiz bo'ladi. Ikkinchi obyektimiz bu ziyoratgoh bo'lib, Xo'ja Donyor degan ziyoratgohni birgalikda ziyorat qilamiz. Daniel, Sito Daniel deyishadi. Aynan mana shu insonning ziyoratgohini, qadamjolarini ziyorat qilib, keyingi obyektimiz bu Baynayi ko'rgan O'rta Osiyodagi birinchi musulmon masjidi, Hazrati Xizr masjidini ziyorat qilamiz. Aynan juda ham qadimiy, juda ham ulug' ziyoratgohlarda bo'lamiz bilan birgalikda. Oldindan ziyoratlaringiz qabul bo'lsin, murodlaringiz hosil bo'lsin. Salomat bo'ling. Samarqand. Tarixiy va sevimli maskanlar joyi. Samarqand noni, Samarqand matolari, Samarqandning tarixiy obidalari va albatta Registon. Bizda Amir Temur tomonidan olib kelingan qabr bor. Ana mana shu yerda Xo'ja Donyor degan insonning qadamjolari va qabrlari joylashgan. Bu kishi ulug' inson bo'lganlar, miloddan avvalgi 7-6 asrlarda yashaganlar. Bundan 2600 yil oldin bu kishining hayotlari o'tgan bo'lgan. Payg'ambarimizdan ancha oldin, miloddan avvalgi, bundan 2600 yil oldin hozirgi Izrail davlatining Quddus shahrida, Isroil davlatining Quddus shahrida dunyoga kelib, o'sha yerda yashagan bo'lganlar.
go'daklik chog'laridan, yoshlik chog'laridan zehnlari juda ham tez bo'lgan, ilmga juda ham chanqoq bo'lganlar va tushlar ta'birini juda ham to'g'ri aytib berar ekanlar. Ya'ni biron kishi tush ko'rsa, o'sha tushini ta'birini, ya'ni mana shuni tush ko'rdim, ma'nosi nima deb aytganda, Xo'ja Doniyor, seni hayotingda mana bu narsa bo'ladi, tushning ma'nosi mana bu deb aytganda, bu kishi o'sha aytgan ish o'sha insonning hayotida albatta ro'y berar ekan. Ya'ni juda ham to'g'ri tushlar ekan tush ta'birini. Shu ishlari evaziga bu kishi juda ham nima katta avliyo bo'lib yetishadilar. Aynan Bobil davlati degan davlatni bilamiz. Tarixdan bu hozirgi Eron davlatini ikki daryo oralig'i deyiladi. Mesopotamiya davlati sanaladi. Bobil davlatining podshosi Navaxidonosor degan inson Izrail davlatini bosib oladi. Bosib olgandan keyin o'sha davlatdagi shahardagi yosh yigitlarni, 18-20 yoshli yigitlarni o'zini davlatiga, saroyiga qullikka olib kelishga buyruq beradi. Bu o'sha yosh yigitlarning orasida Doniyor degan inson ham, aynan mana shu inson ham bo'lgan ekan. Qullikka tushib, podshohning saroyiga Eron davlatining Mosul shahriga kelib, ana mana shu yerda podshoh saroyiga qullikka tushgan ekanlar. Bir necha yil davomida qul bo'ladilar, qullikda qarobalik davrlari o'tadi va ulug' avliyo bo'lganliklari sababli juda ham zehnlari, aqllari tez bo'lganligi sababli amaldorlarni, vazirlarni ichiga juda ham tez suratda kirib oladilar va bu kishini amaldorlar o'ziga yaqin ola beradi va bora bora bu kishi o'sha podshohning oldiga borib, aynan podshohni yoniga borib, podshohni tushlar ta'birini aytib beruvchi yagona insoniga aylanadilar. Ya'ni podshoh bu kishiga juda ham ishongan bo'ladi. Bu kishini o'ng qo'li, bu kishi podshohning o'ng qo'li sanaladi va borib aynan o'sha Navaxidonosor degan podshoh Xo'ja Doniyorni o'zini davlatiga payg'ambar deb e'lon qiladi. Ya'ni bu kishi juda ham oldinni ko'ra olish qobiliyatiga ega bo'lganliklari sababli payg'ambar o'zini davlatiga e'lon qiladi va lekin bora bu kishini dushmanlari, ya'ni saroy vazirlari, saroy amaldorlari bo'xtonlik uyushtirib, bu payg'ambar emas, bu ulug' inson emas, bu sehrgar deb, ya'ni sehrgar deb aytib, buni jazolash kerak. Qaysi nimada yo'l bilan, ya'ni qafasni ichida sherlarni, ot sherlarni qafasiga tashlashga buyruq beradi. Va podshoh xohlaydimi, xohlamaydimi, vazirlari aytayotgan gapni bajarishga majbur bo'lgan, o'sha qafasga bu insonni tashlashadi, xalqni to'plab. Sherlarni qafasiga taylagandan keyin sherlar bu kishini yeyishni o'rniga, ot sherlar bu kishini yeyishni o'rniga kelib bu kishini oldiga mushukka o'xshab tavof qilgan ekan, ya'ni kelib erkalangan ekan. Va buni ko'rib xalq, buni ko'rib podshoh hayratlanib, yo'q, bu inson avliyo deb yana qaytarib olib, lekin ikkinchi kun yana shu ishni qaytarishadi, yana sehrgarlik uyushtirdi deb aytadi. Ikkinchi kun yana tashlashganida yana shu hodisa, yana sherlar bu kishini kelib yeyishni o'rniga kelib erkalanib tavof qilishgan ekan va buni ko'rgan podshoh o'sha vazirlarni, ya'ni bo'xtonlik uyushtirgan vazirlarni o'zini qafasni ichiga tashlashga buyruq beradi. Tashlagandan keyin sherlar ularni yeb g'ajib tashlashgan ekan va shundan keyin bu kishi yanada nimalari, martabalari oshib, avliyo, ulug' inson, payg'ambar degan tarixiy manbalar bor, aynan mana shu sababli bu kishini payg'ambar deb atashadi. Qabrlari o'sha yerda, Eron davlatining Mosul shahrida, o'sha yerda vafot etib, o'sha yerda dafn qilinganlar miloddan avvalgi 6-asrda. Bizning shahrimizga kelib qolish tarixi esa Amir Temur nomi bilan borib taqaladi. Amir Temur o'zining so'nggi 7 yillik urushlarida mana shu Eron davlatlariga boradi. Borgandan keyin shaharlarni bir bosib oladi va lekin bittagina kichkina bir shaharchani, Mosul degan shaharcha bo'lgan, mana shu kishining qabrlari joylashgan shahar, o'sha shaharchani bosib ololmaydi. Amir Temur hayron bo'ladiki, nimaga shuncha dunyoni, yarini bosib oldimi, bitta kichkina bir shaharchani bosib ololmayman deb hayron bo'ladi. Qaysi ma'noda? Endi urushni boshlayman deganda uning askarlari kasallanib, xastalanib, nima dedi, vabo kasalligiga uchraydi. Endi yana hammalari yaxshi bo'lgandan keyin yana bir boshlayman urushni deganda yana biror narsa sabab bo'lib urushni boshlay olmaydi. Aynan shu sababli qabrni uzun qazinglar, siqilib qolmasligi uchun, siqilib qolmasligi uchun qabrni ichiga deb shunaqa Amir Temur buyruq beradi va shu sababli qabr 18 metr uzunlikda qazilinadi va shu yerga dafn etiladi. Yana bir nimasi, nima dedi, versiyasi buni, yana bir nimasi ma'nosi shundaki, qadimda qabrlar, uzun qabrlar juda ham ko'p bo'lgan. Buxoroda ham bo'lgan, Samarqandda ham bo'lgan. Aynan bu Xo'ja Doniyor maqbarasidagi qabrni uzunligi ulug'lik ma'nosini bildiradi. Ya'ni bu insonlar bu dunyoda yashab,
nima deydi, avliyo bo'lganlar, Allohning yo'lida yashaganlar. Shu sababli ular ulug' insonlar sanalishadi. Shu sababli qabrlar uzun nima qilib qazilgan, ya'ni bularni yerdan haqlari katta degan ma'noda ulug'lik ma'nosini bildiruvchi ma'no ekan bu qabrlar. Suyaklar o'zmagan degan tarixiy manbalar ham bor. Ko'p gap gapirgandan ko'ra ko'rgan afzal. Ko'rib bo'lgach sayohatga borgan undan-da afzal. Yuqoridagilar shunchaki yo'l-yo'lakay taassurotlar edi. O'tgan 4 kun biz uchun bir umrga yorqin xotira bo'lib qoladi. Mavrav Nahr sayohat agentligi tomonidan uyushtirilgan mana shunday sayohatlar qaysidir ma'noda inson kayfiyatini ko'tarib, umrini uzun qilsa ne ajab. Yanagi sayohatga albatta sizni ham taklif qilamiz. Yoz fasli, dam olish mavsumi hali tugagani yo'q.